Respublikamizdagi barcha umumta'lim maktablari o'quvchi yoshlari diqqatiga. O'quvchi yoshlarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish, ularni yo'l harakatining madaniyatli ishtirokchi sifatida tarbiyalash, huquqiy savodxonligini oshirish, iqtidorli o'quvchilarni aniqlash hamda rag'batlantirish maqsadida har yili yashil chiroq musobaqasi o'tkazilib kelinmoqda. Musobaqa quyidagi 4 bosqichda o'tkaziladi. 1-bosqich. Barcha umumta'lim maktablarda sinflar aro yo'l harakati qoidalari bo'yicha har yili fevral-mart oylarida. 2-mahalliy bosqich. Har yili mart-aprel oylarida tuman shahar doirasida. 3-hududiy bosqich. Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri doirasida tuman shahar g'oliblari ishtirokida har yili may oyida. 4-respublika bosqichi har yili iyun-iyul oylarida. 3-bosqichda 1-o'rinni egallagan guruhlar ishtirokida o'tkaziladi. Musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahrida joylashgan umumta'lim maktablari o'quvchilaridan iborat guruhlar ishtirok etadi. Musobaqada maktabning 11-14 yoshli 5-8 sinf o'quvchilari qatnashadilar. Musobaqa ishtirokchilari 3 nafar o'g'il bola va 3 nafar qiz bola, jami 6 nafar o'quvchidan iborat tarkibda tuziladi. Musobaqa ishtirokchilari hakamlar hay'atiga quyidagi hujjatlarni taqdim etishlari lozim. Shaxsini tasdiqlovchi hujjat, tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma nusxasi yoki identifikatsiyalovchi ID karta nusxasi. Umumta'lim maktabi o'quvchisi ekanligini tasdiqlovchi surati bilan muhrlangan ma'lumotnoma. Sog'ligi to'g'risidagi tibbiy ma'lumotnoma. Texnika xavfsizligi qoidalari bilan bevosita tanishganlik yuzasidan dalolatnoma. Musobaqaga guruhlar qat'iy ravishda maxsus kiyim-bosh, sport kiyimlari va guvohnomalar bilan kelishlari shart bo'ladi. Talab qilingan yuqoridagi hujjatlarni topshirmagan yoki hujjatlarda kamchiliklari mavjud jamoalar musobaqada ishtirok eta olmaydi. Musobaqa quyidagi 13 ta shartlar asosida o'tkaziladi. Jamoalarning safda yurish tayyorgarligi, piyodalar vazifalari va harakatiga oid sinov, yosh velosipedchilar musobaqasi, yosh tartibga soluvchi sinovi, guruh sardorlari bellashuvi, chorraha maketini yasash bo'yicha bellashuv, 1-tibbiy yordam ko'rsatish, texnika ijodiyoti tanlovi, avtomobillar bilimdoni, yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon, velosiped boshqaruvchilarining chorrahada harakatlanishi, yashil chiroq targ'ibot guruhlarining chiqishi, media ijodiyot mahsulotlari shartlardir. Musobaqa shartlari tashkiliy qo'mita tomonidan belgilangan hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan baholanadi. Jamoalarning barcha shartlar davomida tezkorligi, yo'l harakati qoidalarini mukammal bilishi, mamlakatimiz avtomobil yo'llarida harakatlanish xavfsizligini ta'minlash yo'nalishidagi yangiliklarni bilishi, kiyim-bosh kiyishi, javob berishdagi qat'iyati va nizomda ko'rsatilgan talablarga rioya etishlari baholashning asosiy mezoni hisoblanadi. Hurmatli yo'l harakati qoidalari bilimdonlari, sizlarni o'zingiz tahsil olayotgan hududda o'tkazilayotgan musobaqada ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritishda faol bo'lishga chaqiramiz.